Rahmat donatlaring uchun, qaranglar mani pulini. 32 million edi, 77 million qilib berdilar. Rahmat sizlarga. Lekin Draxan, qaraganda, rostdan menga donat qilib berishdi, ishonasanmi? Namoz olib kelaman. Ay ay ay, do'stlar, iltimos. Iltimos, do'stlar, traktorni urmang. O'zi sizlar bergan pulni 1 million ishlatib bo'ldi. Lekin man hech qachon Opog'im mani aldaganim hali 39% zaryad turibdi. Zaryad tugabdi deydi. Voy do'stlar, Draxan, qaragin. Hozir man qizildan o'tib ketdim, do'stlar, 75 77 million yig'ib berishgandi. 23 million jarimaga tushdim. Qanday to'layman, a? Menga senga savol. Sen hozir qaysi o'yin o'ynayapsan? Madaud. Yaxshi. Ma out qilib qo'ydim. Mana o'tib ketdi. Yo'q, qara, Afg'oniston kichkina qo'shilibdi, qaragin. Qanmadan o'tib ket. Пепел улетела крайняя тяга сквозь мутное стекло. Qara, Afg'oniston kichkina qo'shilibdi. Ko'rganmiding mana shunaqa skinni? Menda hozir qanaqa skinligini ko'rsatsam yonasan. De. Ketagapti. Ha. Ularni bo'lib. Hozir man jarimani to'lab olib, 2 so'mcha berasanmi? Pulni tashlab bo'lmadi-yu. Tashlasa bo'ladi, men bilaman. Men Tashlab ber. senga tashlab beraman. Bir 23 million tashlab ber. Yo'q, sanda bo'ladimi ish qilib?